Assalomu alaykum azizlarim. Bugungi mavzuyim aqlingizdagi inson sizni unutdimi? Shu haqida bo'ladi. Barchangizga rahmat chiroyli izohlar va layklar uchun. Xo'p, aqlingizdagi inson sizni unutdimi? Kartalardan so'raymiz. Niyatingizni oldim, shifoli bo'lsin, ochirim. Xo'p. Aqlingizdagi inson sizni unutdimi? Aqlingizdagi inson nima desam, yashirinch tuyg'ularini ko'radigan bo'lsak bu yerda nima deb aytyapti? U insoningiz tashqi ko'rinishdan o'zini boshqacha ko'rsatishi mumkin, lekin yuragining tubida deyapti hamon sizga bo'lgan tuyg'ulari saqlanib qolganligini, ya'ni bu kartamizda aytib bermoqda. Bu sizni yaxshi ko'rishligi. Bu kartamizda esa nima desam, ichki tuyg'ulari haqidagi javoblarni aytmoqda. Xo'sh, bu yerda nima deyapti? Uning uzoqlashishining sababi, ya'ni unutgani uchun emas, balki o'rtangizdagi qandaydir masofalar, qiyinchiliklar, ichki to'siqliklar. Xo'sh, yana nima bor ekan? G'urur, o'zaro sovuqlik tufayli bu holatlar yuzaga kelgan deb bu kartamizda aytmoqda, lekin uning qalbida sizga bo'lgan, ya'ni yashirincha hislari bor. Ehtimol deb aytyapti bu kartamizda. Xo'sh, ehtimol shu vaziyatlardan, ya'ni kelib chiqqan holatda, ya'ni ikkilanishlar, shu vaziyatlardan kelib chiqqan holatlardan yuzaga kelgan, ya'ni sovuqqonlik, ya'ni sizga bo'lgan e'tiborsizligi, sizdan uzoqlashishi shu holatlardan yuzaga kelib chiqqanligini aytib bermoqda azizlarim. Balkim deyapti, shu uchun ham aqlingizdagi inson birinchi bo'lib qadam tashlashga, ya'ni yarashishga ham botina olmayotganligini kartalarimizda javob bermoqda. Xo'p, aqlingizdagi hozir insoningiz chigalliklarda turganligini, ya'ni nima desam, sizlikda holati judayam nima desam, bir tushkun vaziyatlarda turganligi, lekin tashqaridan o'zini mag'rur tutayotganligini aytib bermoqda bu kartamizda. Xo'p, asosiy mavzuga o'tamiz endi. U sizni unutdimi? Savolni beraylikchi, u sizni unutdimi? Menimcha aqlingizdagi inson nima desam, ba'zilarga bu kartamiz ko'rsatyaptiki, uzoqdaligini, ya'ni masofa borligini. Aqlingizdagi inson sizni unutmagan, ya'ni bu savolimizga yo'q deb bu kartamiz javob beryapti. U inson sizni yaxshi ko'radi, yonida uni chalg'ituvchi insonlar borligini esa bu kartamizda aytyapti. Bo'lishi mumkindir uning do'stlari yoki oilasi nima bo'lishidan qat'iy nazar o'zini unutayotganday tutayotgan bo'lishi mumkin. Lekin deyapti, tashqi ko'rinishdan, ya'ni bu kartamizda tashqi ko'rinishdan niqob, ya'ni niqob kabi ichki hislarini yashirib odamlardan, qalbida esa sizdagi har bir holatni, ya'ni yaxshigina eslaydi va qadrlaydi deb bu kartamizda aytmoqda.
Xo'p, ikkala tarafda ham, ya'ni ikkala holatda ham, sizda ham, unda ham tuyg'ular, ya'ni saqlanib qolganligini bu kartamizda aytmoqda azizlarim. Aqlingizdagi inson juda ham ko'p, nima desam, o'ylovlarda hozirda turganligi, lekin deyapti yaxshi ko'rishligi bu kartamizda aytmoqda. Aqlingizdagi inson agar ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma kartamizda Patriatiga sevgi kartasi tushyapti. Aqlingizdagi inson sizni unutmagan deb bu yerda javob beryapti azizlarim. Nima desam, siz aqlan, ya'ni u insoningizni meni unutdi degan savollar bilan emas, qalban yondashib, qalbingizga qarasangiz, aqlingizdagi inson sizni yaxshi ko'rishini bu yerda aytmoqda. Aqlingizdagi inson ba'zi munosabatlardagi insonlarimiz ko'rinyapti. Nima desam, tortishuvlarda bo'lganligi, urushlarda turganliklari, bo'ldi ketdi degan savollarni ich etini yemirayotgan bo'lishi mumkindir. Aqlingizdagi inson har bir holatda ham, nima desam, sizni eslayapti, sizni yaxshi ko'ryapti, siz tomonga yarashishga harakat qilyapti, lekin undagi qiyinchiliklar uni to'sib turibdi. Ya'ni u sizni unutmagan. Nima desam, juda ham bir qiyinchiliklarda bu yerda turganligini aytib bermoqda. Xo'p, sizni holatingiz, siz o'ylovda, ya'ni o'ylab qolgansiz. Bu holatdan qanday yechim izlayotganingiz, ya'ni har qanaqa o'y fikrlar sizni kemirayotganini, ko'z yoshlar bilan aqlingizdagi insonni o'ylayapsiz. Ya'ni yaxshi ko'rasiz, lekin ko'z yoshlar bilan u insoningizni o'ylayapsiz. Hozir bundan oldingi kartalarimizda aytdimki, ba'zi insonlarimizda masofada bo'lgan insonlarimiz ko'rindi dedim. Aqlingizdagi inson, ya'ni sizdan biroz uzoqdaligi ham ko'rinyapti, yoki bo'lmasa qayergadir ketmoqchi. Bu kartamizda shunday deb javob beryapti. Aqlingizdagi insonni, nima desam, sizni yaxshi ko'radi, lekin ba'zi insonlarimizga tushyaptiki bu kartamiz, nima desam, o'zingizga kerakli joyini olasiz, ya'ni hammaga ham emas, bu umumiy ochirim azizlarim. Unutishiga sabab bo'lgan ba'zi bir holatlar borki, ya'ni bu uchinchi shaxs ham deb aytyapti, lekin uchinchi shaxs oldida bo'lgan taqdirda ham sizni yaxshi ko'radi. Nega yopilib qolganligini hattoki o'zi ham tushunmayapti. Agar mana yerdagi kartamizni ham ko'rgan bo'lsangiz, ikkita holatda ham sizlarda, nima desam, aqlingizdagi insonni yaxshi ko'rishi chiqdi va so'nggi kartalarimizda ham aqlingizdagi inson sizni unutgani yo'q. Tashqi ko'rinishdan ham, nima desam, qalbidagi narsalar yuziga, ya'ni yuzaga kelib chiqayotganligini, sizni har bir holatida ham eslayotganligini, unutmaganligini bu kartamizda aytmoqda azizlarim. Bugungi ochirim shulardan edi. Agarda sizlarga bu mavzuyim yoqqan bo'lsa, like, komment yozishda hamda qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Keyingi ochirimlarda ko'rishguncha azizlarim, Alloh har biringizni doimo asrasin. Sog' bo'linglar.